dadasi qayerdasiz kelyopsizma xavotir oman yetad men nima qildim ean yana man aytyopman injiqliklaringdan charchama bo'ldi ajrashamiz o'zingni bos kel gaplashib olaylik hayotimiz aslida kutishlardan iborat <laughs> bizni dunyoga kelishimizni kutishgan yaxshiliklar <laughs> kutamiz fasllar almashinuvini hayotimizdagi o'zgarishlarni intizorlik bilan kutamiz xo'sh bu kutishlarning nihoyasi xayrlimi assalomu alaykum bugun yetti o'lchab psixolog bilan yuzma yuz loyihamizda har bir holatimizni kutganmizmi yo'qmi yoki kutilmagan holatlarda qanday chora topishimiz kerak kabi savollarga javob izlashga harakat qilib ko'ramiz bizning bugungi mehmonimiz amaliyotchi psixolog mahmud marhamat mahmud aka nima deb o'ylaysiz inson hayotida kutish qay darajada ahamiyatli va biz nimalarni ongli kutamiz nimalarni ongsiz inson bu dunyoga kelganda faqat yaxshilik bilan kelar ekan faqat u rivojlanish jarayonida o'zi anglamagan holda atrof muhitdan olgan ma'lumotga <mahim> asoslangan holda o'zini ong ostiga salbiy fikrlarni joylashtirib qo'yar ekan va u shaxsga aylangandan keyin o'zi anglamagan holda o'sha ong ostidagi salbiy fikrlarni tashqi muhitga solishtirishni boshlar ekan <imitim> ana endi u yaxshilik kutyaptiyu to'g'rimi <imitim> lekin ong osti o'sha kutayotgan yaxshilikka qarshilik qilib turar ekan qarshilik qilib to'siq qo'yib ekan ya'ni ikkilanish deymiz <imitim> ana inson endi yaxshilikni kutyaptimi lekin orasida ozgina ikkilanish paydo bo'ldimi inson o'zi anglamagan holda kutayotgan narsasiga to'siq qo'yib kelayotgan tezlikni sekinlashtirib berar ekan mahmud aka ayom bugun sizni taklif qilganimizda albatta bizga e'tiborini qaratib vaqt ajratib turgan muxlislarimizning kutganlarini inobatga olib amalga oshirib berishimiz kerak ya'ni ularni savollari bor murojaatlari bor ular qoniqishlari shart An an'anamizga binoan avval o'sha proyektiv metodikangizni ko'rsak keyin bizga kelgan murojaatlarni birma bir ko'rib chiqsak nima deysiz ho'p <laughs> bo'ladi marhamat demak e'tibor bering ushbu proyektiv metodikada birinchi bo'lib ko'zingizga nima ko'rindi shu rasmda sizga nima ko'rinyapti tahlilini ko'rsatuvimiz so'ngida psixologimiz aytib beradilar endi bevosita savollarga murojaat qilamiz marhamat kimning savoli bor savolim bor assalomu alaykum alayum asom savolim bor edi to'g'risini aytadigan bo'lsam menga sizni yordamingiz kerak menda qo'rquv chunki judayam kuchli men bor joyda eshik ochiq tursa deyman eshik yopiq xonalarga kirsam xuddi yuragim urib butun tanam titrayotgandek bo'lib ketadi darhol eshikni ochishga urinaman hattoki hammomga kirganimda ham eshik ochiq tursa deyman jamoat joylariga bora olmayman liftga ham chiqa olmayman to'g'risi bulardan juda yam charchadim nimaga men hammadek emasman deb juda yam yig'layman o'zi bu kasallikdan qutulishning iloji bormi bu kasallikmi mahmud aka kasallik demaymiz borgan sari bu qo'rquvni ortgan sari bu же fobga aylangan ya'ni bu ruhiy holat ruhiy holat bu chunki endi bularga hozir agar maslahat beradigan bo'lsak bularni o'sha psixologik diagnostika qilish jarayonida va psixologga qabulga kelishni biza taklif qilardik chunki mm -hmm. bularni yoshlik chog'ida nimadan qo'rqqanligini biz aniqlik mm -hmm. kiritishimiz mm kerakda chunki bizada o'zimizda shu narsa borki yoshligimizda ko'pincha ota onalarimiz uxlamasak hozir man shifokor chaqiraman ovqat yemasak hozir ana bobo kelyapti yoki bu yoqqa chiqsan hozir man dadangga aytaman degan so'zlar bilan biza qo'rqitiladida bu esa kelajakda o'sha qo'rquv faqat insonga boshqa ko'rinishda kelishi mumkin bu birinchi tomoni ikkinchi tomoni bor qizimizga bir savol bersak siz ko'proq qaysi kinolarni ko'rasiz yo ko'rgansiz janjal urush kinomi yoki misol mana bu ужaslar bo'ladi unaqa kinolar dahshatli filmlar dahshatli filmlar yoki sevgi kinosini qaysi kinolarni ko'proq oldin kiz melodrama ko'rasizmi yo oldin yoshligimda ko'proq o'sha уjas kinolarni ko'rganman dahshatli kinolarni mana dahshatli kinolarni demak dahshatli kinolarni ko'rganda o'sha olingan xotiradagi ma'lumotlarga asoslangan holda bularda o'sha salbiy emotsiya ishlab chiqariladida ana endi bugungi kunda bular eshikni yopish jarayonida bo'layotgan bo'lishi mumkinki shu xonadan xonada dahshatli ko'rgan kinolari xotirasi programmasi ishlab ketadida aks etadi o'sha narsa aks etib turib o'zini o'zlari vahimaga solib qo'yayotganlar bo'lishi mumkin bitta mashq aytishimiz mumkin agar qo'rqadigan bo'lsangiz yoningizda bir kattaroq odam bilan birgalikda o'sha xonaga chiroq yoqib birinchi kirib ko'ring va yaxshilab qarang qayerda nima joylashgan ana undan keyin chiroq o'chirib yana shu inson bilan kirib ko'ring va undan keyin shu inson tashqarida tursinda endi o'zingiz kirib ko'ring o'zingiz ko'rasizki u xonada hech narsa yo'q bor yo'g'i sizni hayollaringiz bo'ladi qachonki siz shu xonada hech narsa bo'lmaganligiga ishonch hosil qilganingizdan keyin hayollaringizdagi fikr o'z o'zidan yo'qoladi shu mm -hmm. mashqni bir qo'llab qo'asaar bo'ladi qo'rqqan narsani oldiga borgin deydi qo'rqqaningga tikka qaragin degan ham bir o'gitlar borda o'sha qo'rquvni yana ham his qilib qo'rquvdan men zo'rman degan holatda o'zingizda de shakllantirishingiz kerak bu o'z o'zidan bo'lmaydi bir martada bo'lmaydi mashq qilish kerak to'g'rimi mashq qilish kerak eng asosiy men mm o'zimga -hmm. ishonaman mm -hmm. rahmat javoblaringiz uchun so salomat bo'ling biz xursand bo'lamiz insonlar bizga ishonib sirlarini ruhiy holatlarini aytishayotganiga shunaqa murojaatlardan yana bor mahmud aka ijozatingiz bilan quloq tutsak marhamat kimni yana qanaqa savoli bor assalomu alaykum vaalaykum assalom me yoshim o'ttiz birda hozirgi kunda turmush o'rtog'im bilan ajrashmoqchiman mm -hmm. bunga sabab o'n ikki yil davomida uni to'xtovsiz kaltaklari tufayli tez tez bolnitsaga olib chiqishga majbur bo'ldim ikki nafar qiz farzandim bor ular ham har menga qo'l ko'targanda onamni urmang deganidan bezori bo'lib ularga ham qo'l ko'tarishga o'tdi shu sababli farzandlarimga ham o'zimga ham o'sha biror shikast yetmasligi uchun ajrashmoqchi bo'lyapman men lekin hozir ikkilanib turibman kelajakda farzandlarimni hayotiga bu bir nima bo'lmaydimikan hayotida to'siq bo'lmaydimikan deb ikkilanishdaman chunki qizlar ekanda bu farzandlariniz qiz bolalar ekan endi bir chiroyli tavsiya bersangiz nima qilsam deyaptilara albatta oson vaziyat emas demak siz bilan bo'layotgan holatga bitta narsaga e'tibor bering avvalambor turmush o'rtog'ingiz bilan agar xohishi bo'lsa psixologga qabuliga kelishinglarni birga birgalikda uh -huh. va undan tashqari uh, bugungi kunda sizni suhbatingizdan bitta narsaga aniqlik kiritamanki ke, oldingi suhbatimda ham eslaysizmi bir narsani aytib o'tguvdim uh -huh. siz o'zingizni xizmatkormi uh, hmm. malikami qaysi obrazda ko'rayoi qurolichadan ko'rasizmi degan uh -huh. uh -huh. demak bularni hozir holatidan ko'radigan bo'lsak bular o'zlarini xizmatkor holatida ko'ryaptilarda obrazida mm -hmm. ya'ni o'zingizni sevmasligingizni ko'rinib turibdida o'zizga nisbatan bahongiz pastligini ko'ryapti lekin o'sha qabulga kelganingizda xudo xohlasa agar turmush o'rtog'ingiz bilan xohishi bilan keladigan bo'lsangiz oralardagi bo'layotgan holatni nizoni aniqlik kirib turib va o'sha narsani ko'rsatib bera olsak va o'zingizdagi bahoni ko'tarsangiz manimcha hammasi yechilib ketadi lekin eng asosiy narsa man sizga beraman e'tiboringizni diqqatingizni muammoga emas ko'proq yechimiga qarating nima qilsam bo'ladi degan o'shanda mm -hmm. siz tezroq yo'l topasiz istaysizmi yo'qmi bu yerda shug'ullanish kerak siz bilan ham turmush o'rtog'ingiz bilan ham chunki sizlarni ikkita farzandinglar bor u ikkita farzandinglar kelajakni mevasi bo'lishi kerak jamiyatga o'rni bo'lishi kerak to'g'rimi bunaqa faqat urush to'polonni ichida katta bo'layotgan farzandlardan xursandchilik yaxshi kunlarni kutish sal gumonroq nazarimda albatta albatta mutaxassis uh, huzuriga boringlar maslahatini birgalashib tahlil qilish kerak to'g'rimi mahmud aka hozir bitta sizni so'ziz lekin o'n ikki yil faqat uh, qo'l ko'tarish bunaqa zulm ostida yashash oson emas juda ham oson lekin nimagadir o'n ikki yil baribir chidaganlar baribir kutganlar yaxshilik kutganlar o'sha yaxshiligingiz ehtimol inshaalloh mutaxassisni qabulidan keyin sizga peshvoz chiqadi deb o'ylayman rahmat salomat bo'ling yana murojaatlar bormi marhamat kimi qanday savoli bor assalomu alaykum hammaga mani murojaatim shu ediki manga maqtovlar yoqmaydida agar bironta maqtasa insam qotadida yoki ishim sababmii o'shanga nimaga sabab bunaqa bo'lyapti o'shanga man shun tushunishim kerakda uzr savolga aralashyapman tushunarsiz holat nega yoqmaydi ustimdan kulyapti deb o'ylaysizmi o'zizni munosib emas deb o'ylaysizmi qashiva qilyapti yoki ustimdan kulyapti degan ma'noda ma'nodamn o'zim ham unchalik anglolmayapman yomonlashsachi tanbeh berishsa yoqadimi tanbeh berishsa yoqmaydi u ham yoqmaydi mahmud aka hech narsa yoqmas ekan yo unda savol beraylik sizga o'zi nima yoqadi nima yoqadi o'g'lim endi savolizga man misol tariqasida tushuntirib beraymi sizga qarang insonda shunaqa narsa borki agar shu stakanni man uchta odamga qaratadigan bo'lsam uch xil ko'rishadi to'g'rimi so'rasangiz ha so'rasak sizga savol nima uchun uchta odam uch xil ko'radi shuni hamma har xil a lekin fikr suv bittayu nima uchun uch xil ko'rinadi hech o'ylab ko'rganmisiz hammaga har xil ko'rinadi to'g'rimi hamma o'zidan kelib chiqib javob beradi bu bilan nima demoqchiman bitta narsa borki tashqi dunyodagi tabiatdagi nima borki bu o'zgarmas faqat inson o'zini fikridan kelib chiqqan holda nimani ko'rmoqchi bo'lsa o'shani ko'radi <laughs> demak siz maqtaganda mani kesatishyapti degan fikr bilan siz shuni qabul qilyapsiz ustimdan kulishyapti degan fikr bilan siz shuni qabul qilyapsiz ana o'shanig siz uni qabul qila olmayapsiz lekin sizga e, yomon gapirishganda tanqid qilishganda mana endi yomonlashyapti deb qabul qilyapsiz uni ham qabul olmayapsiz lekin bitta narsani bilingki insonni agar tanqidini qabul qila olsangiz sizga bu o'sishga bir pog'ona bo'ladi chunki sizni kamchiligingizni aytishayotgan bo'ladi faqat uni to'g'ri qabul qilib turib uni tahlil qilish kerak ijobiy tomondan ko'rishni o'rganing maqtashyaptimi ma? demak siz shu narsaga erishibsiz siz shu narsaga arzibsizki sizni maqtashyapti ular tanqid qilishyaptimi demak qayerdadir sizda to'siq bo'libdiki sizga ular yana boshqatdan bir pog'ona o'sish uchun sizga yo'l berishyapti sizni ko'rsatishyapti faqat tahlil qiling g'iybat qilishyaptimi demak xursand bo'ling siz yani, bir pog'ona ustunsiz ulardan ya'ni har bir narsani ijobiy tomondan ko'rishga harakat qiling ko'rasiz bu narsalar o'z o'zidan yo'q bo'lib faqat xursandchilik bo'ladi bu hammasi sizni fikrlaringiz faqat fikringizni o'zgartirsangiz bo'lgan ha rahmat foydali tavsiyalaringiz uchun salomat bo'ling mahmud aka xabaringiz bor bizda studiyamizga kela kelolmaganlar yoyinki bog'lanaolmaganlar o'zlarini hozir bugungi kunga imkoniyatlardan texnika imkoniyatlardan foydalanib ovozli yuborishyapti biz unday murojaatlarni ham qabul qilamiz va albatta mutaxassislardan javob kutib qolamiz hozir navbatdagi murojaat aynan ovozli bo'lib kelgan ekan eshitib ko'ramiz maylimi assalomu alaykum oilada to'rt qiz bir o'g'ilmiz singillarimni ikkitasini uzatganimizdan keyin men uylanganman uyda yana ikkita singlim bor ko'pincha mana shu singillarim masalasida ayolim bilan rosa tortishuvlar bo'lib turadi ayolim siz singillaringizni mendan ustun qo'yasiz men ularga kelinoyi ekanligimni ta'kidlamaysiz ko'rsatmaysiz deb norozilik qilaveradi ayolim aslida eng kenja singlim bilan tengdosh katta singillarim ayolimni yoshlari katta bo'lishiga şey qaramasdan doim chiroyli yani, muomalada qilib bo'lib kelinoyi deb murojaat qiladi singillarimni kichkinaligi uchunmi bilmadim man kelinoyisiman akasini xotiniman deb ham shu masalada o'zini ustunlik qilishini aytadi qancha tushuntirsam ham o'jarlik qiladi singillarim kelganda ochilib chiroyli kutib olishni bilmaydi bu meni va onamni ranjitadi nima tavsiya berasizlar qanday tushuntiray rahmat oldindan demak yosh oila tushunishimcha oralardagisu oralardagi munosabatda haligi chiqishmovchilik kelishmovchilik bo'lishiga singillar sabab deb o'ylashyapti shunaqami yo'q bu yerda hozir endi bu yerda bitta narsaki qarang singillaringizni mandan ustun qo'yyapsiz degan narsani qo'yib beryaptida de. demak bu yerda kelin o'zini kamsitilganligini ko'rsatyapti kamsitilgan deb o'ylayapti o'ylayaptida de, nimaga no chunki o'ziga nisbatan baho pastda ehtimol o'zini kamchiliklarini biladi a nimalardadir qayerdadir orqada qolayotgandir bo'lishi mumkinku shunaqa to'g'rimi ana o'sha sababli endi uni ko'rsatmaslik uchun va o'zini oqlash uchun boshqa tomondan bu olib kelib beryapti buning uchun hozir eng yaxshi maslahatimiz bilimini oshirgani ma'qulroq kim kelin agar imkoni bo'lsa er xotin o'tirib oila to'g'risida kitob olib birga o'qigani ma'qulroq ya'ni kelinni vazifasi va kuyovni vazifasi degan narsani ana o'shanda o'zaro suhbat jarayonida manimcha ilmi oshgan sari kelin o'zini yaxshi ko'rishni ham <muchim> boshlaydi va atrofdagilarni hurmat qilishni ham manimcha o'sha kitobdan javobini topa oladi endi <laughs> yani bu kuyov e, yigitni uyni erkagini sohibini e, imkoni bo'larmikan ayoliga shunaqa ilm kerak senga deyishga va u ayol <laughs> qabul qilarmikan buni uni aytish kerak emas uni birgalikda qilish kerak mana <laughs> bizada ko'pincha ayollarimiz keladi biza kitob tavsiya ta qilganimizda ey mani turmush o'rtog'im o'qimaydi kitob deydi aytaman turmush o'rtog'ingga berma biror o'tiradigan yaxshiroq stoling bo'ladi edimi o'sha stolga kitobni qo'yganda ket deyman va san e'tibor berma chunki insonda shunaqa narsa borki stol ustida turganda nima ekan bu degan narsaga xohlaydimi xohlamaydimi ochib qarashga majbur bo'ladi ko'pchilikda biza tajriba o'tkazganimizda o'zini natijasini berdi nima deymiz biz xohlaymiz shu oilaga tushgan kelinlar shu yerda tutib qo'yib pala yozsin deymizku davr davronlar sursin baxtli bo'lsin hammaga kulib qarasin boshqalar ham ularga kulib qarasin va oilada ahilchilik murosasozlik bo'lsin hmm, inoqli bo'lsin buni biz doim kutamiz shu qizni kelinni uzatayotgan onasi ham shuni kutganlar uyiga akasiga kelin bo'lib tushayotgan qizdan ham uydagi singillar shuni kutgan aslida hamma yaxshilikni kutbdi ya'ni kirib kelganimizda kulib kutib olishini deganda yaxshi kutib olmaydi deyaptilar to'g'ri erkaklarga ham oson emas yigitlarga yaxshi tavsiyalar berdingiz bundan minnatdormiz endi boshqa savollar yo'q bo'lsa biz nihoyat metodikadagi javoblarga yetib keldik ya'ni sizni proyektiv metodikangizni javoblari tahlili qanday edi hammani esida bora nima ko'rgani a suratda men ham qani bir ko'raychi mana agar bu yerda rasmimizda kim ayol kishini ko'rgan bo'lsa demak bu optimist harakatchang va o'zidan boshqalarga harakati uchun rag'batlantirishhi kuch beriladi insonni atrofdagilar juda hurmat qilib juda yaxshi ko'rar ekan ya'ni yo'l boshlovchi va organizator ekan tashkilotchi tashkilotchi mm. ekan lider a eh? ha lider mm. a, bu tomonda agar kim qariya insonni ko'rgan bo'lsa mm -hmm. bu inson emotsional ya'ni hissiy boshqalarni qayg'usini his qila oladigan mm -hmm. va qilmoqchi bo'lgan ishini oxirigacha olib bora oladigan mm -hmm. o'ziga ishonadigan va ko'p narsani oldindan ideallashtirib o'sha narsaga erishmaguncha qo'ymaydigan inson ekan bu tashrifingiz uchun rahmat salomat bo'ling bizni kuzatib turgan muxlislarimiz yana savollari bo'lsa yana birgalashib javob izlaymiz nima bo'lganda ham bir birimizga yaxshilik ilinib yaxshilik kutib yashash bu o'zi zavq bu o'zi hayotni mazmuni hammaga yordam berasiz salomat bo'ling katta rahmat